Bismillahirrahmanirrahim. 4-chi darsga kelgan ekanmiz. Bu darsda L harfini o'tamiz. Mana bu, ya'ni lotincha J harfi bu arabcha L harfiga o'xshaydi, faqat nuqtasi yo'q. Mana bu L harfi, bu boshda keladigan shakli, bu o'rtada keladigan shakli, bu oxirda keladigan shakli. Asosiysi hammasi L harfi. L ni tepasidan chizgicha keldi. La, li, lu bo'ldi. Xo'p, o'qiyman. Al birinchi a ni o'qiyman, keyin l ni. Tepada chiziqcha bo'lsa a bo'ladi. Bu lotincha, ya'ni o'zimizning o'zbekcha lotincha j harfi, bu yerda l harfi bo'ladi. Shunda al, ali qilib tebratmaymiz. Al b, pastda bitta nuqta kelsa b edi, to'g'rimi? Bal, bu l ni boshida keladigan shakli. Bu alohida shakli, bu oxirida keladigan shakli. Asosiysi hammasi l. Lam, l a m, lam. L u m, lum. L ni o'qiyman, keyin uni o'qiyman, keyin oxirida mana bu m harfi, lum. Lan, tepada bitta nuqta bo'lsa uni harfi bo'lar edi. Lan, kil. Ya'ni lotincha s harfi arabcha k harfiga o'xshaydi. Shunda kil. L ni tepasida dumaloq belgi sukun deyiladi. L da to'xtab qolaman. Kil. Nazala, nazala. Mana bu n harfi tepada bitta nuqta bo'lsa, mana bu ham n harfi emas. Bu z harfi bir xilni adashtirib yuboradi. Uni qayerdan bilamiz deyilsa, z harfi chiziqchadan pastga tushadi. N harfi esa tushmaydi boshda kelsa. Na za la. La zi ma. Tepadan, ya'ni pastdan tepaga, keyin tepadan pastga tushdim. La zi ma. Ka mu la. Mana bu m harfi. An za la. An za la yoki an za la qilib nini yashirsak ham bo'ladi. Asosiysi an za la. Al za ma. Ak ma la. Ak ma la. Akalat. Akalat. Akalat qilib tini bildirmasdan o'tib ketmaymiz. Tini bildiramiz. Akalat. Akal ta. Akal ta. Akal ti. Akal tu. Akal tum. Bul. Bul. Ya lam lam. Ya lam lam. Tazal zala. Tazal zala. Tazal zala. Yata. Yata zal zalu. Yata zal zalu. Mutazal zil. Mutazal zil. Ani endi lini tugatdik, endi v harfiga keldik. Mana bu v harfi deyiladi. Faqat bu arab tilida ikkita labdan chiqadi. O'zbek tilida chishtayib qoladi labga, uni o'rganib olamiz. Faqat ikkita lab ishtirok etadi. Va, vi, vu. Xo'p, o'qiyman. Au, rau, nau. Lau va rom. Va rom. R bilan adashtirib yubormaymiz. Mana bu dumaloqsi bo'ladi vav. Va harfini. Va taru. Va taru. Tepada ikkita nuqta bo'lsa t bo'lar edi. Va taru. Va man. Va o'zidan keyingi qo'l bermaydi. Eslab qolaylik. O'zidan orqaga esa qo'l beradi mana. Nega qo'l beryapti? Lekin mega qo'l bermayapti. Shunda va man. M harfi bu, bu n harfi. Va lan. Lan boshda keladigan shakli. Va lan. Bu yerda qo'l bermayapti. Vav langa qo'l bermaydi o'zidan keyingi. Va lam. Va lam. Keyingisi va kam. Va kam. Au lu. Au lu. Rau mu. Rau mu. Yau mu. Pastda ikkita nuqta bo'lsa ye. Tepaga chiqib qolsa bu t bo'ladi. Yau mu. Lotincha s harfi arabcha k harfi. Kau nu. Kau nu. Vay lu. Vay lu. Mana bu l harf. Lotincha j harfi faqat nuqtasi yo'q, bu arabcha l harfi bo'ladi. Juda oson. Xo'p, vaz nu. Vaz nu. Z ni bildirib ketamiz. Vaz nu qilib. S ga moyil qilmaymiz. Vaz qilmaymiz. Vaz nu. Kau kab. Kau kab. Kau kab, b ni tebratamiz. Kau kab emas, kau kab qilib tebratamiz.
Mavkibe. Mavkibe. Ev lem tum. Ev lem tum. Ev ter tum. Ev ter tum. Vav harfi tügedi. Şimdi h harf. Mana bu h harfi, yani yumşo harf, yumşo h, ha hi hu. Ha hi hu. Bu başta keladigan shakli 8 raqamiga o'xshash bo'lsa, bu o'rtada keladi, oxirida mana bu. Asosiysi hammasi h harf. Xo'p, habi, habi. Habi, b'ni tebratamiz. Habi, ham boshda kelyapti h. Hal bu l harfi huwa, huwa u degani. Huwa. Hiya bu ham u degani, faqat ayollarga nisbatan. Hiya past ikkita nuqta bo'lsa ye. Hiya hum. Hum. Zuh. Zuh. Zeni etolamız ki une. Zuh. Ahem. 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 Vahabı. Vahabı. Beni tebretemiz. Lahabı. Lahabı. Mana bu h harf. Bu ham h. Vahem. Vahem. Lahum. Lahum. Meni tebratı yuvarmayımız. Bir hali tebratı yuvarladı. Lahumme. Lahumma mas lahum to'xtaymiz. Bihim bizni kitobda sal bir-biriga kirishib ketib qolgan. Biz ajratdik, ajratib berildi. Bihim bo'ladi. Ya'ni b harfi pastda nuqta bo'lsa. Minhu tepaga chiqib qolsa ne? Minhu. Kengisi minhum. Ilayhi. Ilayhi. Ilayhim. Ilayhi. Him yeni bildiramiz. İley him. Em hil hum. Em hil hum. Em hil hum. Bugungi darsim shundan iborat edi.